Sadoqat bog'ida o'ngan chechaklar, yulduzlar yuzidan tomgan ertaklar, buloqlar ko'zida kulgan tilaklar, jannat farishtasi emasmi ayol? Bog'larga bahorni yetaklab kelgan, farzandi qoshida oy bo'lib to'ligan, ilk aytgan qo'shig'i allalar bo'lgan, jonimiz rishtasi emasmi ayol? Laylining labidan tomgan vafoda, kumushning ko'zida suzgan hayoda, mohim, mohlar oyim chekkan jafoda, muhabbat shevasi emasmi ayol? Ko'zim qarosida mehri belanchak, lutfim ardog'ida sehri bor beshak, qay mardning og'uzda turgan kelinchak, oshiqning ginasi emasmi ayol? Tishlagan juft nonday ko'z yoshlari qon, oh 40 ta jonning hammasi giryon, 50 yil shahidin yo'qlagan juvon, vafoning sinasi emasmi ayol? Ko'nglim olmaganim ko'kda hilolim, ming bora kechirgan mening malolim, onam nuri diydam mehri zilolim, Tangrining tuhfasi emasmi ayol? Tiz cho'kib o'ziga tavallo qilay, momo havolarim umringiz tilay, oyoqlaringizga boshimni qo'yay, Mahmudni farzandim demasmi ayol?